Assalomu alaykum, Haydarbaxsh kanalining obunachilari, aka-ukalar, salomatmisizlar, omonmisizlar? Charchamasdan, hormasdan, tormasdan yursizlarmi? Mana qadrli do'stlar, bugun 20-noyabr 2025-yil. Yo'l ozgina charchatdi bizni. Rossiyadan kelyapmiz, birdan mana Samarqandni ziyorat qilib ketayotgan do'stlar. Mana Samarqandning tarixdan so'zlovchi ko'hna madrasalari oldida turibmiz. Mana bu Mirzo Ulug'bek madrasasining ichkari yonbosh tomoni, chap tomondan. Hozir mana Registon maydonchasiga o'tamiz. Bular shu davrda hojatxona bani darishib ketgan. Hop, mana bu aziz do'stlar, Tillaqori madrasasi. Mana bu Tillaqori madrasasi. Hop. Bu yigit bo'lsa bizning ukamiz Hasanboy. Men bilan birga. Kulma qashqa, borma ishga. Boshni qashda, pulni ishla degan ekanda bitta. Mana munosib bo'lsa aziz do'stlar, Sherdor madrasasi, bunisi Tillaqori, mana buni Ulug'bek Mirzo madrasasi. Mana. Bu esa Registon maydoni. Yo'q bir kishi. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz aziz do'stlar. O'tgan yil bordi Buxoroga, Xivaga, Samarqandga bormagan edik aziz do'stlar. Samarqandga ham kelishdi, bir chiroyimizga tuyib qo'ygan edik. Bugun Alloh taolo nasib qildi aziz do'stlar. Kelib mana ziyorat qilib shu yerda aylanib yuribmiz. Mana kelmaganlar kelingizlar. Alloh nasib qilsin. Ajoyib joylar ekan mana. Ko'p video qildim-ku. Qolganini YouTube'ga qo'ymaymiz, mana shuni harakat qilamiz qo'yishga. Qancha sayyohlar, turistlar, o'rislar o'ylanib yuribdi bu yerda. Kelin-kuyovlar bu yoqda bir tomonda. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz aziz do'stlar. Haydarbaxshdan, Tojikistonlik Haydarbaxshdan hamma O'zbekistonlik aka-ukalar, Tojikistonlik aka-ukalar va bizni qayerdan kuzatayotgan aka-ukalar bo'lsa, hammasiga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Charchamangizlar, salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Mana aziz do'stlar, shunday bir video qo'ymoqchi bo'ldik. Barchaga yaxshi kayfiyat.